Captiva'ni ko'ramiz hozir. Ag'darilib. Uh, uh, uh. Uh, вообще ayamadilar. Yo'q mashinani. Uh, uh, onasini. Вообще ayamadi. Captiva vahshiligi. Uh! Kachali uchyaptilar, брат. Uh! Turishini qaraylik Captiva'ni bor. Turishini qaraylik Captiva'ni. Давай, давай, давай. Ahmad blokirovka. Xullas, diagonalga Captiva o'tolmadi. Hozir bunaqasiga to'g'irlanib olib, mana bunda chiqib ketsalar kerak menimcha. Uh, uh. Orqadagi ballonni ko'ryapsizlarmi? Kichkina ballon, zapaska. Lekin брат ga вообще gap bo'lishi mumkin emas. Дух vagon ekan lekin. Вообще дух vagon ekan брат da. Ja bo'lmasa yana o'nroq yurasiz. Yo, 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 to'xta. Ay, bo'ldi. Jumalikdami deb o'ylab qoldim. Sekin tortib. Tort, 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 tort. Jip ham buksa o'tib qoldi, narada bu ham buksa o'tib qoldi, chiqib oldi mana bu.